Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzu LED apparatida kuperozli yuzlarga muolaja o'tkazish. Bugun yashil chiroq bilan ishlaymiz. Yashil chiroq yuzdagi toksinlarni chiqarib, yuzdagi shamollashni ham oldini oladi. Bu mijozimizda yuzlar silqigan, qizil shamollash toshmalari toshgan. Shunga bu muolaja yaxshi samara beradi. Avvalambor yuzni tozalab olamiz. Malachko yordamida yuzdagi makiyajni artib olinadi. So'ng tonik yordamida yuz tozalab olinadi. Bu mijozga davolovchi piling surtib, so'ng apparat yordamida ishlov beriladi. Uning tarkibida foydali kislotalar bor. Yuzdagi mayda toshmalarni ham davolaydi, o'lgan hujayralardan ham xalos qiladi. Brushing apparati yordamida yuzga ishlov beriladi. Bu apparat yuzni yaxshi tozalaydi, qonni yaxshi yurg'izib beradi. Ko'rib turganingizdek, yuzdan o'lik hujayralarda yaxshilab tozalab olindi. Mana ko'rinib turibdi. Endi maxsus yuz sovuni bilan yaxshilab tozalab olinadi. Bir iki daqiqadan so'ng iliq suv yordamida yuvib olinadi. Tozalab olgandan so'ng yuzga tinchlantiruvchi, qizarishni oldini oluvchi, yuzni tetiklashtiruvchi gel suramiz. Uning tarkibida aloe bor. Yupqa qilib aloe gelidan surib olinadi. Shamollash qismiga boshqa davolovchi niqobdan qo'yamiz. Mayda toshmali bor joylarga yupqa qilib surib olinadi. So'ng yuzlariga apparatni o'rnatib qo'yiladi. Maxsus
ko'zoynak taqqan holda. Yigirma daqiqaga yashil chiroqni yoqib qo'yamiz. Yigirma daqiqadan so'ng apparatni o'chirib olamiz. Yuzdagi niqob iliq suvda yuvib olinadi. Namlantiruvchi krem surib, himoya, ya'ni SPF kremini surib olamiz. Massaj yo'nalishi bo'ylab surib, biroz massaj qilinadi. Bilan darsimiz yakunlandi. Xayr, salomat bo'ling.